Yana erkakdek his qila boshladim. O'zimni yana erkakdek, o'zimni endi erkakdek his qila boshladim. O'zimni yana erkakdek his qila boshladim. O'zimni yana erkakdek his qila boshladim. Voy, meni qattiqlarim! Qasos qiyomatda qolmaydi. Qasos qiyomatda qolmaydi. Chaqiring, qani ana chalapolvonlar. Yig'ilib chaqiring, gruppa, Opel gruppaga chaqiring. Opel состав ingizni chaqiring. TikTokda otalari turibdi. Biz nima qilib biz o'ynaymiz. Chaqiring, bilan zo'r ekansin bilan. Alisa, Kesin. Zo'r ekansin demang, zo'r ekansin demang. Qani Venis, ko'rmayapman Venisni. Zo'r ekansin demang. Ey, biz o'ynab berdik, просто yutqizib berdik. Yutdingiz bir raund. Shot. Shot. Shahboz kim? Nima shotni siz aytasiz? Yangi o'yin, eskini unuting, tamom. Shahboz kimni so'rayapsizlar? Meni bobom. Osmon og'a ham meni bobom. Muzaffar og'a ham meni bobom. His qilish 1-0, 2-0 urib, mazza qilib uxlaymiz endi. Bosing bilan. Bosing. Ketdi, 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 ketdi. E, bor ekan u haqiqat, onasini emsin, e. Haqiqat bor ekan u, akalar. Haqiqat, haqiqat bor ekan u. Men hayotda sinmayman. Alloh bor. Alloh sindirishi mumkin bir kunga. Lekin meni hech qachon bandasi sindira olmaydi. Sardor, sen baribir Sardor. Sardor, sen deb xursand bo'lma. Sherning o'ligi shamsher. Tez kunda qaytadi Sardor. Adoyim bo'lganmiz seni, O'zbekiston. Adoyim bo'lganmiz seni, O'zbekiston. Eshikni Брат ni mashinalari zo'r ekan. Hozir makadan chiqardingizmi, брат? Moshincha zo'r ekan lekin. Mana yoqdi. Sog' bo'ling, брат. О боже, о боже, что за красота! Мы его сейчас упустили, что ли? Солнышко, я здесь. Yo'g'oy, uxlamaganlar bormi? Profil ochildi. Ha. Ertalabki saharlikka turgan akalarim, opalarim, kiringlar, babam uxlamaysizlar. Biz ham uxlamagan. Bitta layki bosing.